Bunaqa tekis tekislash uchun nima qilish kerak? Mehr bilan tekislash kerak. Mehr bilan? Mehr bilan faqat zinaga berish kerak, ishga berish kerak. Asl narsalarga mehr bermaslik kerak. Xotinga bermagan mehr beriladi bunga. Bunga borganda beriladi. Assalomu alaykum akalar. Mana navbatdagi zinamizni quyib jarayonidamiz mana. Podushkalarni quyibdi u. Mana tepalarni quyib tushib bo'ldi mana. Tepalarni quyib tushib mana shu yergacha tekislab tushdi u. Mana. Jiyanni obyekti bu. Xizmat bo'yicha aloqaga chiqasiz. Ha, Zinama zinaga Namanganlik nomerali zinachilarga aloqaga chiqasiz. mana shu yerda. Vibratorlarni so'litganmiz mana. Shu yerda. Toshkent. Qay Toshkent Qibray TTZ. Qibray TTZ. Ha, shu joydagi obyekt. Podushkalarga ham dush armaturadan to'qilgan mana. Mana ikkita yoniga dumaloq qilib berilgan bundoq qilib. Mana bu yoqdan ko'rinishi mana. Mana shu joyda quyib turibmizda endi. Tepaga bundoq yetib chiqqanda o'zini plashatkasi bor. Tagi ham polni zinali ko'rinishda mana. Hozir tagidan ham ko'rsatamiz ana. Турецкий zina mana. Usti ham tagi ham zina bo'ladigan varianti bu. Mana yondan ko'rinish. Aylanib chiqqan bu. Mana. Bu yoqda mana shogirdlar mana vibratorlarni solib quyitganmiz. Mana shogird shu yoqda. Shu zagotovkamiz soldi. Manimcha ozgina yetmay qoladi shu joyga. Balkim yetib qolishi ham mumkin mana. Shogird beton ishlab turibdi. Shu joydamiz mana. Juda chiroyli qilib quyib turibmiz, xudo xohlasa. Aloqaga chiqaverasizlar. Akalar mana quyib tugatdi, xudo xohlasa. Mana jiyan tekislash boshladi. Shu yerda vibratorlarni solib cho'tki qilib xudo xohlasa tekislayapti mana endi qolganini jiyan. Aylanalarga ham ikkita dumaloq. Ushlab tushadigan birinchi oyog'i mana shu joyda o'rnaydi. Sekin tekislash boshladi endi. Tepalarimizni quyib tushganmiz, polni. Juda chiroyli uyga yarashgan zina bo'ldi o'zi ham. Mana tekislanishlar ham ideal qilib tekislanadi. O'yna, o'yna, soch tarasa bo'ladi. Nima qilsa bo'ladi? Soch tarasa bo'ladi, o'yna. Yo'q. Hayotini telefon turib ko'rdim. O'ynaydi. Xolasi chiroyli chotki qilib tekislab qo'yadi jiyan o'zi. Mana quyilgan joylari mana. Ertaga obshipkachilar ham obshipka qilganda qiynalmaydi. Tekislanish jarayoni mana. Sementlar ham ideal qilib qo'shilgan mana. Bu darajaga necha yilda erishgansiz? Ha, ko'p. Ancha vaqt, ha? Bunaqa tekis tekislash uchun nima qilish kerak? Mehr bilan tekislash kerak. Mehr bilan? Mehr bilan faqat zinaga berish kerak, ishga berish kerak. Asl narsalarga mehr bermaslik kerak. Xotinga bermagan mehr beriladi bunga. Bunga borganda beriladi. Shu joyidan.